Inson umri davomida bir amalga qo'l ursa ham, uni xolis qilmog'i lozim. Xolis bo'lmagan ishlar Alloh subhanahu va taoloning nazdida umuman qadrsizdir. Xolislik yo'lida o'zlarining jonlarini fido qilib o'tgan insonlar bu tuyg'uni yaxshi bilganlar. Ramazon oyining har kuni xolislik sirri dasturi orqali ana shu solih insonlar haqida so'z boradi. Payg'ambarlar, sahobalar, salafi solihinlar hamda ummatning asl egalari haqida hikoya qiluvchi dastur 30 kun davomida har kuni sahar chog'ida Navroz radio kanalida efirga uzatiladi. Tinglang va qalbingizning tub-tubida yotgan hislaringizni jumbushga keltiring. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Kunlarimizni osuda o'tkazayotgan, faqat o'zigagina e'tiqod qiladiganlardan qilib qo'ygan Alloh subhanahu va taologa hamd va sanolar bo'lsin. Alloh taoloning suyukli rasuli Muhammad sallallohu alayhi va sallamga cheksiz salovatlar, salomlar va rahmatlar yog'ilsin. Uzoqga ergashgan yaxshi insonlarga Allohning rahmatlari bo'lsin. Xolislik insonning bezagi hisoblanadi. Xolis yashab o'tgan zotlar haqida inshaalloh to qiyomatgacha gapiriladi. Ularning ummat uchun qilgan ishlari, o'z nafslarini boshqarganliklari haqida ko'p aytiladi. Bizning dasturimiz ham aynan ana shu insonlarning hayoti haqida. Ularning hayotlaridan o'rnak olishimiz uchun bugungi kun dasturi orqali bugungi kunimizga ham murojaat qilamiz. Dastlab esa har doimgidek Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam tomonidan ummat uchun aytilgan o'g'itlarga quloq tutaylik. Payg'ambarimiz o'g'itlari. Buxoriy hamda Muslim rivoyatida kelgan hadisi nabaviyada shunday deyiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sizlarga gunohi kabiralarning eng kattalari haqida xabar beraymi deb uch bora so'radilar. Biz ha dedik. Allohga shirk keltirish, ota-onaga oq bo'lish dedilar va suyangan holda edilar, o'tirib oldilar-da. Ogoh bo'linglar, yolg'on gapirish va yolg'on guvohlik berish deya takrorlayverdilar, hattoki biz qaniydi sukut qilsalar dedik. Muttafaqun alayhi bo'lgan ushbu hadisni ulamolarimiz quyidagicha sharhlashadi. Payg'ambarimiz gunohi kabiralarning eng kattalari bo'lgan Allohga shirk keltirish hamda ota-onaga oq bo'lishni bir marta zikr qilib, yolg'on gapirish hamda yolg'on guvohlik berishga takror-takror to'xtalganlarining sabablari bor. Yuqoridagi ikki gunoh gunohkorning o'ziga uradi. Ya'ni inson shirk qilib, ko'cha-ko'yda jamiyatga salbiy ta'sir o'tkazmasligi mumkin. Ota-onasiga oq bo'lib ham tashqarida o'zini ispot tutib yurish imkoniyati bor odamning. Biroq yolg'on gapiradigan va yolg'on guvohlik beradigan odamlar nafaqat o'zlariga balki butun jamiyatga ziyon yetkazadilar. Ular hammani aldaydilar. Buning natijasida do'st oshna, qavm va qarindosh undan zarar ko'radi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shu bois ham 3-chi gunohi kabiraga qattiq to'xtalib o'tgan bo'lsalar ajab emas. Buxoriy hamda Muslim rivoyat qilgan navbatdagi hadis Usoma ibn Zayd roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Payg'ambar alayhissalom shunday dedilar. Qiyomat kunida bir kishi olib kelinib, do'zaxga uloqtiriladi. Uning ichak chavoqlari osilib, yoyilib ketadi-da, xuddi eshak tegirmon atrofida aylanganidek ularga o'ralashib qoladi. Do'zax ahli uning atrofiga to'planishadi-da, "Ey falonchi, senga nima bo'ldi? Axir sen yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytarmasmiding?" deb so'rashadi. U, "Sizlarni yaxshilikka buyurardim, o'zim qilmasdim. Yomonlikdan qaytarardim-u, o'zim qaytmasdim" deydi. Ushbu hadisni sharhlashning hojati yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haqiqiy olam bilgan narsasiga amal qilgan kishidir deganlar. Bilganimizga amal qilganimiz dunyodagi eng katta baxt va saodatimizdir. Sahobai kiromlar. Oldingi dasturlarimizda Hazrati Abu Bakr hamda Umar roziyallohu anhu haqida hikoya qilindi.
Endi navbat 3-chi xalifa Hazrati Usmon roziyallohu anhu haqida. Zinnurayn, ya'ni ikki nur egasi degan maqomga loyiq bo'lgan zotning xulqi benazir bo'lgan. Quyidagi birgina voqea fikrimizga asos bo'la oladi. Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzuriga Abu Bakr keldi. Payg'ambar alayhissalom yon boshlagan holda edilar va shu holda u bilan suhbatlashdilar. Birozdan so'ng Umar kirib keldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ikkinchi sahobalari bilan ham shu zaylda suhbatlashdilar. Usmon ibn Affon kelganida esa yon boshlab yotgan Rasul akram o'tirib oldilar-da, ulug' sahobiy bilan suhbat qurdilar. Hammasini ko'rib turgan Oyisha roziyallohu anha Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan so'radilar: "Yo Rasululloh, nima uchun Abu Bakr va Umar bilan yon boshlagancha suhbatlashdingiz-da, Usmon kirgach boshqacha muomala qildingiz?" Sarvar olam alayhissalom dedilar: "Usmondan farishtalar ham hayo qilishadi. Men Usmon bilan yon boshlagancha suhbatlashsam, u hayo qilganidan ishini bitirib chiqishi qiyin bo'lardi." Hikoyat. Ko'pgina ulamolarimiz, to'g'ri yo'ldagi xalifalar, xulafoi roshidin safiga islom olamining 8-chi amiri Hazrati Umar ibn Abdulazizni ham qo'shishadi. 5-chi xalifa nomi ostida zikr etiladigan inson nima uchun bu oliy maqomga chiqqan ekanlar degan savolga bu zot bilan bo'lib o'tgan voqealar javob bo'la oladi. Umar ibn Abdulaziz hali xalifa bo'lmasdan oldin shahar voliy bo'lgan paytida bir qizga ko'ngil qo'ygandi. Kanizak qiz aynan xalifalikda xizmat qilardi. Har doim yumush bilan Madinaga yo'l olganida ul zot kanizak qizga ko'zi tushar va qalbida unga nisbatan iliq munosabat uyg'onardi. Taqdir ekan, bir necha yil o'tgach islom olamining 7-chi xalifasi dunyo bilan vidolashdi va Umar ibn Abdulazizni mu'minlar amiri deb saylashdi. Xalifalikka yo'l olar ekan Umarning xayolida nima kechganligi bizga qorong'u, ammo shunisi aniqki, xalifalikning birinchi kunidayoq uning ayoli o'sha kanizak qizni huzuriga olib keladi. "Siz shu kanizakni yaxshi ko'rardingiz. Men buni sezib yurardim. Bugun xalifa bo'lganingiz munosabati bilan men sizga uni topshiraman. Roziman." Bu Umar ibn Abdulazizning ayoli tomonidan chin dildan aytilgan so'zlar edi. Xalifalikni qabul qilgan zot esa kanizak bilan yakkama-yakka qolganida insoniyat ko'tara olishi qiyin taklifni bildirdi. "To'g'ri, men senga boshqacharoq nazarda qarardim. Seni boshqalarga qaraganda yaxshi ko'rardim. Ammo bu o'tmishdagi voqealar. Bugun menga mu'minlarning vazifasi yuklatildi. Yelkamda shu qadar katta yuk borki, bugun ana shu yuk oldida senga vaqt ajratishga imkoniyatim bo'lmaydi. Shuning uchun ham bo'shsan, ketaver." Bilmadim, bu holatni siz qanday baholaysiz. Biroq bizningcha Umar ibn Abdulaziz mu'minlar amiri bo'lgan kunidan boshlab xulafoi roshidin tutgani yo'l bo'yicha rais bo'lish lozimligini his etgandi. Aks holda inson yillar davomida ko'ngil qo'ygan kishisiga birinchi ayoli ruxsat berib turgan paytda qanday qilib javob berishi mumkin, ochig'i tushunmadik. Umar ham inson edi. U ham xohlaganini qilsa bo'lardi, lekin u Alloh va mu'minlar o'rtasida turgan inson ekanligini uni tushunish istamadi. Nafsining ustidan hokim bo'la oldi. Umarning ham ko'ngli bor edi. Yaxshi ko'rgan ayolini nikohiga olsa birov bir narsa demasdi. Biroq mu'minlar ustida amir bo'lish naqadar katta mas'uliyat ekanligini u zot anglab yetgan edi. Shuning uchun ham kanizak qiz bilan yakka holda qolib de ruxsat bera oldi. Abdulaziz o'g'li Umarning qay suratda amirlik qilganlari haqida keyingi sonlarimizda hikoya qilib beramiz. Ana o'shanda shu ishrat gulshaniga kirib qolib, chiqish eshiklarini topa olmayotganlar o'zlariga yetarli saboq olishadi degan umiddamiz. Hozircha yana bir karra jiddiy suratda bosh qotirishga taklif etamiz.